Keyin yaxshi istaganlar, bugun sizlar bilan Telegram bot orqali sarnavishт topishni o'rgatib o'taman. Videoni boshlashdan oldin shu kanalga obuna bo'ling va shu videoga like bosing. Like bosib obuna bo'lgan bo'lsangiz, unda biz videomizni boshladik. Mana do'stlar, bugun sizlar bilan Profit Max botidan pul ishlaymiz. Bu botni Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimga o'tib obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanalimizda to'lovdagi botlar, to'lovdagi saytlarni tashlab boramiz. Yana Telegram kanalimizda konkurs bo'lyapti. Telegram kanalimga o'tib konkursga ham qatnashib qo'ying. Botni ko'rdingiz, do'stlar, mana botni oldin ham chiqargandim. Botdan qanday pul ishlayman desangizlar, birinchi botdan to'liq заработок bo'lsamiz. Botni uchta homiy kanali bu. Shu uchalasi homiy kanalga ham obuna bo'lib chiqish shart. Obuna bo'lganlaringizdan so'ng qaytadan заработок bosasiz. Bosganlaringizdan so'ng пополнить бонус olasiz. 0.25. Пополнить бонус, mana do'stlar. Bonus withdraw net deydi. Bonus oldingiz deydi. Yana qayta заработок bosamiz. Bu yerda ko'rishlaringiz mumkin. Hozirda botni 74 rubllik задания si bor ekan. Bu yerda kanallarga obuna bo'lib, просмотр ko'rib, botga start bosib va guruhga obuna bo'lib, yana задания bor va bonus bor. Bu yerda konkurs ham bor. Bu yerda eng asosiysi referral bo'limi. Referral ustiga bosamiz, do'stlar. Bu yerda siz har bitta referral chaqirganingiz uchun, mana do'stlar, 5 rubldan bonus berar ekan. 5 rubldan beradi. Siz do'stingiz taklif qilasiz. Bonus olgandan so'ng sizga 5 rubl taqdim etadi. Botdan ko'rishlaringiz mumkin. Man bu botdan, adashmasam, ko'rishlaringiz mumkin. Mana 1028 rubl, 251 ta odam chaqirgan botga, ko'rishlaringiz mumkin. Mana 1000 rubldan ziyod pul ishlaganman. Hozir мой кабинет bosasiz. Bu yerda hozir pul chiqarganimni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana do'stlar, hozirgacha 1045 rubl bu botdan pul chiqarganman. Bot 100% to'lab bergan. Bu yerda hozirgi ham balansimni ko'rishlaringiz mumkin. 45 rublim bor. Bugun ham yechmoqchiman buni 100 rubl qilib. Shu do'stlar, eng asosiy bu yerda referral bo'limi, referral, shu referral taklif havolasini olasiz va do'stingizga kanalingiz bo'lsa, kanalingizga tashlab, bir kunda bemalol 500-600 rublgacha bemalol ishlashlaringiz mumkin sarmoyasiz. Bu yerda top referral ham bor, mana ko'rishlaringiz mumkin. Eng ko'pida 7,5ga yaqin referral chaqiribdi. Xo'sh, bu yerda игры bo'limi ham bor. Игры bo'limini o'ynashlaringiz mumkin. Bu yerda bot haqida tanishishlaringiz mumkin. Sizga bossak, botni ochilganiga 481 kun bo'libdi. Jami foydalanuvchilari 200 mingga yaqin foydalanuvchi. Xo'sh, bu yerda ko'rishlaringiz mumkin. Bot hozirda 735 ming rubl to'lab bergan, ko'rishlaringiz mumkin. Mana bot hozirda yana to'lab bergan. Bu yerda to'lov kanali ham bor, mana. Ha, ko'rishlaringiz mumkin to'lov kanali, mana. Har kungi to'lab bergan. 80 rubl, 50 rubl, 60 rubl. Xo'sh, 140 rubl. Ko'rishlaringiz mumkin 250 rubl, 300 rubl, 500 rubl, mana do'stlar, foydalanuvchilar pul chiqargan. Bot hozirda to'lovdagini ko'rib turibsizlar. Eng asosiysi bu yerda bosasiz, bu yerda referral, eng asosiy referral chaqirib, sarmoyasiz bir kunda ishlashlaringiz mumkin 500 ming rubl. Videomiz shulardan edi, do'stlar. Keyingi videolargacha ko'rishguncha sog'lom bo'ling va Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ying. Mana do'stlar, Telegram kanalimga tashlab qo'yganman Pro Max botini, mana Telegram kanalimiz. O'tib obuna bo'lib qo'ying. Telegram kanalimizga konkurs ham bo'lyapti, mana. Videomiz shulardan edi. Keyingi videolargacha ko'rishguncha sog'lom bo'ling. YouTube kanalimizga ham obuna bo'ling va shu kanalimizga ham, Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lib qo'ying. Hammaga omad.